Ассалому алейкум, кандайсыздар? Дагы бир жолу биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Азыр мен койлордун, кочкорлордун бааларын билип берем. 57 миң. Да, канча дедиңиз? Койбу бул? Алдыңыздар канчага? 6 миң. 6000ге. Да, канча болду экен ошол? Сатылады. Сатылабы? Канчадан сатылат? 11ден. 11 миңден экен. 11 000 сомдон. Я, кочкор канча деп атасыз? 30 миңби? Камычы? Ками өзүңүздө дейт. Я, кочкорлор канчадан экен, ака? Кочкорлор канча деп атасыз? 65 миңден. А, бирөөсүбү? Экөө. А, экөөбү? Экөө 65 миң экен. Сиздики канча? 40 миң. 40 миң сом экен. Я, кочкорлор канча деп атасыз, ака? 232. Канча өзүнө? 270. 270 миң. Бардыгыныбы? Канчата бар бул жерде? 10та. 10та экен. 10 үчтүктү 230 миңге бербей атат экен. Көрүңүздөр. Мынакей, көрүңүздөр, 230 миңге бербей атат экен. Бу койлор канчадан экен? Bu qo'ylar 10 mingdan tortib 8 minggacha bor. 8 ming. Kanal bu. O, BBC degan kanal. BBC? Men tortib bor BBCga men bir chiqibman. Mana shu qo'ylar mana. Mana shu pichoqqa ham yaraydi, mana boqsa ham bo'ladi, ham qo'zilar mana. Sizniki qancha qo'yimiz? Pichoqqa o'xshaydi o'zi ham, a? Qisirmi yo bo'g'ozmi? Qisirmi? Qancha deb atasiz? 17 ming. 17 ming so'm. Qaysi bog' bo'ldi, aka? Bunalarmi? To'rtovi. Qancha bog' bo'ldi? 27 ming. 27 ming. Berib aytasiz, aka. Bersa shuni 27 ming bo'ldi. Bor bor ekan. Yo'q, ikkovlar. Arzon bo'ldi, vazn qildi. Borayapti, ukasi ikkovlar, nima qo'zg'olgan anchadan beri tushmabsiz. Kecha 27 so'm deydi, to'g'ri. Yo'q. Yo'q, menga qarang, bilaman. Kechada men qancha berasiz? 6 10 ming so'm beraman. Baxtiyorjon. Qancha dadasi aka qo'chqorda? Suzishgan qo'chqor ekan. Suzishganmi? Sotilar ekanmi? 10 mingga sotiladi. 10 ming. Suzishib ketdi. Suzishib ketgan ekan, mana 10 mingga 10 mingga berib beribdir. Bosh aylanib qolgan o'xshaydi. Bu qo'chqorlar qanchadan ekan? 11dan. 11danmi? Qayoqqa bu aka? Tojikiston. Tojikiston. Bir oy bo'lib qolib kelgan ekan. Tojikiston qo'ylari ekan. Tojikistondan kelibdir o'zi, bir oy bo'libdir. Bir nima uyur. Bir uyur. Sizniki qancha bular? 10dan. 10dan bu. Bo'la turganicha? 10 so'raydi ekan. So'ragandan, ha? Echkilar sizdanmi aka? Qanchadan dedingiz? Cho'nglarini? Osti 8 ming, orqasi 3,5 ming so'mdan ekan. Bu boya sut bera turganlarmi? Sut bera turganlar ham bor ekan. Men sizga qaysi bog' bo'ldi? Qo'yla qo'yib o'tdim ukam meni. Qoralarmi? U qashquloq. Qashquloq. Qancha bo'ldi? 2600 deydi. 2600. 2600 bog' bo'ldi. Мынакей, ушу менен жыйынтыктайбыз. Андыктан биздин каналды катталыңыздар, лайк басыңыздар. Кийинки чыгарылышта көрүшкөнчө аман калыңыздар. Бизде кемчиликтер кеткен болсо, кечирим сурайбыз.